Davlat ishida ishlaydiganlar tushunadi. Two trailer park girls go round the outside, round the outside. Alo. Mani eshit. Ertalab soat 10 da ishxonangga tekshirish boradi. Xodimlaringga ayt, tayyor tursin. Tushunarli. Eshit. Ertaga hamma soat 9 da ish joyida bo'lsin. Tekshiruv kelyapti. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Yaxshimisan? Menga qara. Ertaga ertalab soat 8 da tekshirish keladi, hamma ishxonada bo'lsin. Tushunarlimi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Yes qilamiz, xo'jayin. Xo'p, xo'p. Alla. Menga qara. Ertalab soat 7 da ishxonada bo'laring. Ha, tekshiruvdan kelar ekan. Hammaga yetkazib qo'y. Bo'pti, kech qolma. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Bajaramiz. Alo. Menga qara. Ertaga soat 6 da ishda bo'lgin. Tekshiruv bor. Bo'pti. Ёлки-палки, ertalab 5 dan balo bormi tekshirishga? Ko'tingni ko'tar, uxlasang bo'lmaydimi? Hide high when I was scared. I played it hard fast, could I hear everything?